kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari yi 27 yettinchi test kislotali oksid nordon tuz ishqor berilgan javobni aniqlang birinchi kislotali oksiddan boshlaymiz demak kislotali oksid bo'lishi uchun metal maslani oksidlari va metallarning 4 dan yuqori bo'lgan valentli oksidlari o'zi metal masslarni ham 4 dan pastlari bular oksidlari befarq oksidlar bo'ladi indiferent oksidlar bo'ladi va 4 dan yuqorilari kislotali bo'ladi ko'pincha metallarni to'rtdan yuqorilari ham kislotali oksid hosil qilishi mumkin demak qaraymiz marganet 4. bu amfoter kislotali emas buni olmaymiz fosfor 5. bu kislotali va oltingurt 6. kislotali xrom 6. bu ham kislotali uchta javob ketyapti hozircha to'g'ri ketyapti b C va d a javob uzi birinchi nimadan chiqib ketdi marganetdan endi nordon tuz deyapti nordon tuz bo'lishi uchun tarkibida vodorod saqlash kerak vodorod asosi saqlash kerak masalan aytaylik natriy gidrosulfat mana bu ikkinchi variantda berilgan o'rta tuz bo'lganda natriy ikki so to'rt bo'lardi lekin bitta vodorod almashmay qolgan natriyga va nordon tuz hosil qilgan gidro tuzlar gidro ko'rinishda nomlanadi bular va ikkinchi ga qaraydigan bo'lsak bu yerda gidrookso tuz ya'ni bu asosli tuz ohash berilgan o'sha uchun bu javob ham xato bo'ldi chunki nordon tuz yapti bizarga gidrokarbonat to'g'ri ketyapti hozircha demak b va d javoblar to'g'ri ketyapti ikkita parametr bo'yicha uchinchisi ishqor berilgan javobni toping deyapti endi beriliy gidroksid bor va stronsiy gidroksid bor bularni qaysi biri ishqor ishqorlar demak birinchi ikkinchi gruppani asosiy elementlari faqat beriliy bilan magniydan tashqari mana bu yerdagi isega o'tib oladigan bo'lsak mana bu birinchi gruppani elementlari metallari litiy natriy kaliy rubidiy seziy fransiy va kalsiy stronsi bariy radi bular ishqor mana bular demak mana shu yergacha beriliy magniy ishqor emas va vodorod metal emas metallarni nazarda tutib aytdimi birinchi ikkinchi gruppani metallari faqat berilliy bilan magniydan boshqa bular ishqor xossasi bor lekin beriliy bilan magniyda yo'q o'sha uchun mana bu berili bor javob xato bo'ldi demak b javob xato bo'ldi va to'g'ri javob d bo'ldi stronsi chunki stronsi haqiqatda ishqor bu yerda ham demak d javob bo'ladi